Qadrli do'stlar, biz Global Money Week xalqaro kompaniyasi doirasida bir qator tadbirlarga start berganligini ma'lum qilamiz. Va bizning birinchi tadbirimiz Alisher Navoiy nomidagi Milliy kutubxonada bo'lib o'tadi. Biz boshladik. Ushbu tadbirimiz Markaziy bank tashabbusi bilan Umumjahon pul haftaligi Global Money Week loyihasi doirasida tashkil etilgan bo'lib, o'quvchilarda, yosh avlodda ularning moliyaviy savodxonligini oshirish, ularga jamg'arish, pul bilan to'g'ri muomala qilish kabi tushunchalarni berib borish va ularni shu bo'yicha bilimlarini oshirishga qaratilgan xalqaro tadbir hisoblanadi. Biz Butunjahon pul haftaligi munosabati bilan tarixiy tangalar muzeyiga keldik. Tarixiy ko'plab san'at asarlarini ko'rdik. Ko'zachalar, tangalar. Этот музей мы посетили впервые, и нам здесь очень понравилось. Мы увидели там картины и древние монеты. Это прям интересней. Мы очень благодарны за внимание и, конечно же, еще за подарки, которые получили дети. Bu treningimizda o'quvchilarimizga moliya, budjet, kredit to'g'risida umumiy tushunchalar berildi. Biz o'ylaymizki, bu tushunchalarni o'quvchilarimizga shu yoshda berilishi o'quvchilarimizga moliyaviy ko'nikmalarini rivojlantirishga yordam beradi.
Global Money Week 2025 O'zbekistonda 5-yil takroran nishonlanmoqda. Bu yil an'anaviy tarzda 23 ta tijorat banklari bilan maktablarda ochiq darslar, bank ofislarida ochiq eshiklar kuni, numizmatika muzeyida ekskursiya. Volontyor talabalar bilan birgalikda amalga oshirilgan bu yilgi loyihamiz 90 ta noiqtisodiy yo'nalishdagi universitetlarni qamrab oldi. O'tgan yildan farqli ravishda bu yil Toshkent shahrida 112 ta mahalla kutubxonalarida banklar tomonidan treninglar tashkil etildi. 2025-yildagi Global Money Week tadbirlari O'zbekiston bo'ylab 30 mingga yaqin yoshlarning moliyaviy savodxonligini oshirishga sabab bo'ldi. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun moliyaviy savodxonlik to'garagi doirasida eng yaxshi o'qituvchi tanlovining final bosqichi bo'lib o'tmoqda. Biz barcha ishtirokchilarga omad tilab qolamiz. Har bir darsda sigirga boshqa internet manban xodimlar ish mumkin qanaqadir kartasi. Moliyaviy savodxonlik darslari davomida o'zini biznes rejasini ishlab chiqib, bugungi kunda o'z ishini yo'lga qo'yib oldi. Noyabr oyidan boshlangan bu loyihada 3 ta guruh shakllantirdim va mana shu 3 ta guruh asosida bir necha ishlarni amalga oshirdik. Aynan bu loyiha davomida bolalarga qo'shilib o'zim ham ko'p narsani o'rganib oldim. Bolalar qatori o'qib, aynan bank tizimi, moliyaviy savodxonligimizni ancha oshirib oldik. Nafaqat bizning maktabda, balki qolgan boshqa maktablarda ham aynan shu loyihani davom etishini xohlayman. Bu loyiha bolalarda aynan moliyaviy savodxonligini jamg'arish, omonat haqida fikr, ayniqsa bugungi kunda kredit va bundan tashqari eng asosiy muammolarimizdan biri moliyaviy firibgarlik haqida tushunchalar paydo bo'ladi. Bolalarimiz orqali esa ularning uylari, ota-onalariga ham ancha ma'lumot bera olamiz. Mana bugun 3-faxrli 3-o'rinni egalladim. Juda ham xursandman. Men o'zimning maktabim uchun, respublikam uchun, mana shu kuratorlik qilgan bank xodimlarga ham juda katta rahmatim, tashakkurim cheksiz. Jamoa Fan universitetidan Fanovskiy shtab. Muborak bo'lsin. Moliya bilimlarini oshirishga, jamg'arish madaniyatini shakllantirishga va firibgarlikdan ogohlikka chaqirishga qaratilgan Global Money Week tadbirlarini yakunladik. Biz uchun eng qadrlisi bu bolalar ko'zlaridagi olov va bilim olishga qiziqish edi. Yuzlab tadbirlarimizni tashkil etishga bizga ko'maklashgan tijorat banklari, Maktabgacha va maktab ta'lim vazirligi, Oliy ta'lim fan va innovatsiyalar vazirligi, Uzcard kompaniyasi va valyuta birjasini alohida ta'kidlash lozim. Moliya savodxonlikka ahamiyatini anglab, yildan yilga hamkorlarimiz ko'payib borayotganda juda xursandmiz. Ayniqsa tijorat banklarining ushbu tadbirlarni o'tkazishda qo'shayotgan hissasi va tashabbuskorligi ortib bormoqda. Barcha hamkorlarga, tashkilotchilarga, jamoamiz va ishtirokchilarga chuqur minnatdorchiligimizni bildiramiz.